6-7 bin pülü bilen telefon kısa 2020 yılı 3 avtomat centrası 3000 dolar pülü var ya Lasetti bu kızıkım sağlığa şükürüyle dostlar telefon 2013 yıl 1-6 avtomattan kütkenliğe bana yana bir de 1-6 avtomat 2020 yılı Nexia 3'te 67 bin euro gelse Nexia 3 dekhonlardan 2013 yılı Nexia 2 ayız abunatçılar sizlere görseldi yanım Nexia 2 muhlisleri hem bugün Andijondan daha kança kaldı bazar tur yerim ya benim yaptılar dostum assalamu aleyküm berekat uz kanala abunatçıları sizler bilen yana bir videoda görüştürüp biz cuma günü Andijondan bazardan yana bir kısım video rolikimiz ko'ringlar, shu video rolida ham sizlar so'ragan avtomobillarni baholi qudrat syomkalarini qilishga harakat qilganman. Lasetti bo'ladi, Gentra, Cobus'lardan. Orqamda epikani ham bir so'rab qo'yaman, agar ruxsat berishsa buni ham ko'rsatib borishim mumkin. Ma'qul bo'ladigan video rolilar chiqaryapman degan umiddaman. Like'lar sonidan ko'rib turibsiz, xudo xolasa kommentariyalaringiz ham ancha yaxshi. Albatta, kimga qanday avtomobil kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Javob berolmayotgan bo'lishim mumkin, lekin xudo xolasa o'qilinyapti. Shularga asoslangan holda video rolilar tayyorlayapmiz. Barchaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha video rolida. Assalomu alaykum. Sotsiz oyta magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Milokster 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor, elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashisini, ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligiga kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 2020 yilgi Gentra 3 avtomati 5000 km yurgan. Dostlarımız orasida so'rayotganlar bor edi mana yangisidan. Balonlar ham zavod balon. Xo'p, lyuks saloni bor. Chexol zavod, oyoqdagi ko'rik tashaldi. Elegant plus degani bo'ladi bu. Rolda ko'jinni chexollari bilan chiqqan, o'sha 2004-yildan beri, 2003-yildan beri bizga tanish bo'lgan rol. Chexol taqib qo'yishdi elegant plusiga mana, va nihoyat. Holatlari yangi. Çünkü pümken kalınmadı. Barter bor diye yazıp öğütti. Lakin bizde barter biz variant kızı rağ olabilir. Köptülü abunatçılarımız ya elbette kızı şu. Benzin de maşini. Akümetrleri yaşı. Çıraylı. Lükü bor maşinini. Yani hangi maşinini aldı arkasını açıştı. Lümen bana diye abunatçılarımız ya. Bir yangi maşinasını kurma mahçı bu yani dostlarımız var bana. Holati ideal. Aka buni kraska chiziqlari yo'q-a, toza. Narxi qancha? Narxi? Narxi 14 ming. 14 ming kam bor. Kelishamiz aka. Varianti ham bo'ladimi buni? Varianti ham bor, barteri ham bor. Varianti ham bo'laveradi, barteri ham bo'laveradi. Qiziqqanlar, yangi mashina 2020. Telefon nomer. 88. 88-ni? 500. Aha. 500 20 10. Endi aka bir minimum necha pul puli bilan telefon qilsin, variantga olmoqchi bo'lgan odam. Kamida 6-7 bilan chiqsa bo'laveradi. 6-7 ming puli bilan telefon qilsa 2020 yilgi 3 avtomat Gentrasi bor. Qiziqqanlar bo'lsa bog'lanib ko'ringlar do'stlar, qo'ldan kelgancha ma'lumotlari bilan yetkizdik sizlarga. 2013 yil 1-6 avtomatdan kutganlarga mana yana bitta 1-6 avtomati 218 ming yuribdi. Nomer bilan generalni beramiz ekan, nomeri chiroyli ekan, 005 nomerda. Generalida yuraverasizlar, charmxo balonlar qo'yilgan, to'tta yumshog'i. Xo'p, lyukslari bor mana ko'rsatib o'tsak, lyuks salon, chexol, poli ko'vri degandek, barlari bor. Afshka holatlari go'zal. Karpetkalar bo'ladi, oldini, orqasini ochamiz. Pioner audio sistemi, 3-chi pasi avtomat bo'lim ham holati yaxshisi. Aka tirikchilikdami, dehqonchilikmi bu? Hujjat egalari chetdalar. Tushunarli. 1.6 motor mana ko'rib turibsiz. Ko'pchiligi yoqadigan ABS bor. Konditsionerlar bor. Oldi ko'rinishlarini bir kuzovga ahletadiganlar. Lekin ilg'ab olaverasizlar iloji boricha. Yaxshi kattada syomka qilishga harakat qilyapman. Yana internet tezliklaring yaxshi bo'lsa chiroyli ko'rsatadi. Xo'p, davom etamiz. Orqa holati motor hadovida bir so'rayman, albatta motor hadovida
Soramadın ne ki abunatçılarımız yani. Orka la kördük. Zabas balonu joyda orka polla ya. Şimdi hemşire durdu. Aka bunu motoru hada oyları yaxşı mı? Hozir akam telefonda gaplashyaptilar ekan do'stlar, lekin tuman qo'yoqlashyapti. Ularga. Bo'ldi aka, men sotuvchilarga aytib qo'yaman. Aka, motor hada o'ylari yaxshimi? Motor hada o'y javob. Den xijolat aka, kraska petnosi. Kapot juda petnosi. Kapot juda petnosi bor. Qo'qlay ha bo'lmasa 2.5 larda. Tushunarli. Hozir akam telefonda yakunlab olsinlar endi do'stlar. Mashina bo'lib qoldi. Hop, kraskasini ma'lumotlarini yetkizdik. Narxini kelishtirib aytaylik aka, buni olarmi, minarmonga beramiz, xudo xolasa aka. Olib menisa 200 dan tushib beramiz. 76 dan o'tib beramiz. Bermaganlaringdan bo'ldimi savdoda baho qilishdimi? Endiroqda keldik, hali savdosi bo'lmadi do'stlar. Qiziq ko'rinadi, kapot juda bo'l xolos, qoyan joyi toza. Juda betonsi bor. Qoyan joyi toza. Narxi navosi yaxshi. Variant nasiya qilamizmi? Tushunarli. Telefon nomeri 97 838 08 83 838 08 83. Obunachilarimiz albatta bog'lanib ko'ringlar. 1.6 avtomatni puli yengil desam bo'laveradi. Buni narx aytgan hali bo'lmadi. Kapot 3ta petnosi bor ekan. Bir qator ko'rsatib olasizlar albatta. 2004-yilgi Lacetti obunachilarimiz orasida ko'pchilik so'rayotgan mashinalardan yana bittasi 500 ming probegi bor ekan. Motor 600 dollar sarap bilan turibdi deyilyapti. Sarap qilindi o'sha aka. Mashina karobka motor doholasa tiniq chiroyli holatda. Pozitsiya ikkinchi, shumkalari ham bor og'irgina. Vaka o'ylab bukiladi. Shumkalari 100% qilindi aka. Holatlari mana, shumkalar tarpetka degandek, rezinka ko'rigi, magnetofon. Bo'laveradi aka. Poli ko'rigi bor. Chunki 100% bo'lganda ham bir 2 siloy bor do'stlar, shu urib ko'rishdi o'zida bilinadi-yu. Ana, 1.6 optira motor, sog'lom motor. Akkumulyator yangi, ABS bor, konditsioner bor, kareskiladi. Lastetida ko'pi, bes konditsioner chiqib qo'ygan bularda, lekin unda bor ekan. Yaxshi, orqasini ham ochib yo'ydi, uni ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Aka, 01 partiya qanday bo'ladi ishimiz? Generalni oldi sotdi. Muammo yo'q aka. Xudo xohlasa вообще muammosi yo'q. Orqalar shumki. Gazi temir. Bank ham 30 million pul beraveradi. Tushunarli. Yaxshi aka, buni narxini bir kelishtirib aytaylik, minarmonga. 5.5 ming kam bor. Kelishamiz. Variant nasiyasi. Bermagansiz qancha bo'ldi aka bozor qilgan? Endi keldik, hali savdosi bo'lmadi. Birinchi xaridor siz bo'lyapsiz. Birinchi xaridor o'zimman aka. Nechta puli borga chiqarib beramiz aka buni? 3000 puli bo'lsa bankdan olib beraveradi qolgan. Tushunarli, 3000 dollar puli borga Lacetti bor, qiziqib savdolashib ko'ringlar do'stlar. Telefon nomeri aytib beramiz. 93 690 7410 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Aka, bozoringiz bersin, yaxshi kunda ko'rishaylik. Obunachilar endi xarajat qilib qo'yilinibdi mashinani. Bog'lanib savdolashib sotib olish qoldi xolos. 5.5 not berar ekanlar. Qiziq ko'ringlar do'stlar. 2014 sizlar ko'rib turgan Cobalt do'stlar, lekin juda istarali, ajoyib chiroyli mashina ekan. Yurgani qancha yurodan aka? Probegi 120 000 yurdi. Mashina chiroyli ekan do'stlar. Mana holati yaxshi. Salonlarini ko'rsatib o'tamiz. Pozitsiyasi Yevropa esa 1 euro. Rullari tushadi, chiqadi. O'rindiqlar isiydi, pioner magnetofoni bor, tarpetka, shipkalar chiroyli holatda. Buni o'zi tashqaridan ham aytdim-ku, ajoyib istarali mashina ekan. Poli ko'riklari bor. Kraskalar qanaqa aka? Kraskalari oldi eshigi o'sha nari tomonida. Oldida petnosi bor. Nari tomonda, o'ng tomonda eshigida petno bor xolos. Qolgan joylari tozami aka? Qoyan joylar toza. Old ko'rinishi propan bilan jihozlandi. Standartli tormoz, 5 konditsioner. 1 euro bo'lim ham. Shunaqasidan ekan. Petnovni mana shu eshikda aytdi, oldida dedi, mana shu yerda bor ekan. Qoyan joylari xudo xolasa toza.
Aki orkasını aç bir resse bunu. Selamun aleyküm. Zimbile aki, titbile. Tertemi. Ha bu da orkası. Açık aki, uzun açtım ben. Hop, zepes balon. Yet o yeni yeter. Şimdi bette tablet ki. Balonumuz var. Körzat o tebini halet. Kaya halet de. Haleti yakşı dostlar. Çıraylı. Doğum hemen tamam. Prepen bu ise. Müddeti ya karış yeri. Müddeti cüde az bulay prependi ki. Meten ya nisbet anca az bulay. Hop aka kiraskasini ma'lumotlarini yetkizdik. Mashina yo'qdi ochig'i. Narxini kelishtiraylik. Minarmonga beramiz. 8500 deyapmiz, kami bor, 8500 dan ozroq o'tib beriladi. Xudo xolasa qiziqib savdolashib ko'rasizlar akam bilan. Aka bermaganingiz bo'ldimi savdoda? Baho ko'rdim. Endi chiqdi-ya birinchi bozori. Dokumenti daverni sotib beraveramiz. Jinday bunday yetmay qolsa biroq saqlaymiz aka. 20 kun, 1 oy, 15 kun, 20 kunga mol xolani sotib olyinchi. Albatta qiziqqanlar bo'lsa, bog'lanib ko'ringlar. Nomerni aytib beramiz ekan. 91 li. 91 51 07 raqamlariga bog'lanasizlar. Kobalt chiroyli obunachilar. 2020 yilgi Nexia 3da 67 ming yurgani. Jika ekrangda do'stlar, mashina. Ma'lumotlarni yetkazasiz. Mana shu Rixtovgacha bor ekan-a. Rixtovgacha bilinar bilinmas, hozir quyosh tushib ko'rib oldim, to'g'risini aytsam. Pozitsiyasi 2, luks saloni, chexol, poli ko'rigi bor, bari bor. Avtomashina shu holatlari yaxshi, tarpetka degandek. Magnetofon. Zavodskoy o'ziniki, burayishlarimiz xrom qilingan ekan, gaz qo'yilgan, 3-chi pozitsiya, 3-chi pakalikni gaz qo'yildi. Chumka pumkasi yo'q. Aka, o'zlaringiz mingan mashinami, tirikchilikdami bu? Tirikchilik emas, o'zimizda. Dehqonchilik-a? 1.5 million motor. Akvachi bolaniki. Akvachi bolani mashinasi ekan, do'stlar. Uni kirakash bola ham biz. Shunaqa holatlari yaxshi. Yazapravka oldida. Yaxshi, dehqonlardan so'rayotganlarga, Nexia 3 da. Ko'ringlar, gazi temir. Orqa holatlari zapaskasi tushmagan, damkirat balon ko'rich. Pollari chiroyli. Prosta tayyorlanmabdi xolos mashina. Shunday yuvdirmasdan ham meni chiqdi lekin. Ob-havodan kelib chiqadi albatta. Kraskasi, pitnolari qanaqa aka buni? Kraskasi toza. Narxini kelishtirib qancha aytyapmiz? Aka? 9000 o't beramiz aka. U Rixtovgacha tashqari kraskasi yo'q-a, xudo xolasa. Bo'ladi. Variant nasiya kelishamizmi? Assalomu alaykum. Naqdligi uchun yengilroq qilib aytyapmiz deyaptilar. Bermaganlaringiz savdo ko'rdim aka, baho qilishdim. Hali bir olarmoni bo'lmadi. Tushunarli. Buni pulini 2000 yetmay qolsa aka, murosa qilamizmi 2000 bir oyga? Mol xolini sotib olguncha. Tanish o'tsa anjonli shaharli bo'lsa kelishaveradi. Anjonli bo'lsa kelishsa bo'laveradi. Dehqonlardan do'stlar, telefon nomerini aytib beramiz aka. 90 li. 254 0408 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar. Mashina dehqonlarda turibdi. Obunachilar, sizlar so'ragan Nexia 3 da 2020 33000 km probegligi. Oppo pozitsiyasi, ikkinchi pozitsiya ma'lumotlarini yetkazamiz sizlarga, xudo xolasa ma'qul bo'ladigan. Avtomashina yangilardan ko'pchilik so'rayapti-da, ayniqsa mana shotlar bekigandan keyin. Balon holatlari yangi chiroyli holatda, salonlari lyuks. Chexol o'ziniki, Chevrolet gilamcha tashlab qo'yishdi, negativ tushirilgan. Avshipkalar yaxshi, oyoqdaydi, ko'riklari bor. Gazlar qo'yildi, pulti mejigar ekan. Mashina xudo xolasi. Dehqonchilik, o'zining nomida egalari turibdi mashina, ana. Ko'pchilik o'sha egasidan, dehqondan so'raganlarga. Yaxshi variant, motor holatlarini ko'rdik. ABS konditsionerlari bor. Xudo xolasa. Mashina yaxshi, dokumentatsiyasini bir so'rab beramiz. Gazi temir. Bismillah, orqa pollari chiroyli. Tapasvalib, damkirat degandek hamma narsasi turibdi do'stlar. Nexia 3. Kraska chiziq bizig'lar top toza aka, nuqsoni yo'q. Narxini kelishtirib qancha aytyapsiz aka? 1000 ga jinday o'tib beramiz.
Azra yolu koy veremiz ha ki. Variant nasıl ya? Nakka satılabı. Dokumentasyon yani, kendine buladı ki. Dokument halen hücreti buladı. Muamması yok dokumentte. Şimdi yani ki tuğlaşma okçuyken dostlar. Kızıkkanlı, sağdolaş görüşler. Nark gördün mü ki o birinci pazarı mı? Nark gördüm. Kaç tane gördü? 9000'e vermedi. 9000'e vermedi. Üstü görse yapılaşırlar nerede? Telefon numara etip beğenmiş. 91'li. 167. 00-86. 167 00-86 rakamları bağlanan şurasıyla Nexia 3 dehqonlarla dostlar. Albatta yaxshi tanlov. 2013 yilgi Nexia 2 aziz obunachilar, sizlarga ko'rsatadiganim Nexia 2 muxlislari ham bugun Andijondan xudo xolasa mashina olishadi. Inshaalloh siyomkalar qilyapmiz dehqonlardan, egalaridan degandek. Balon Optimo degan balon holati, o'rta holatda. Ma'lumotlari bilan ko'rib o'tasizlar. Luks saloni bor, chexoli, polikovrigi degandek, bari bor mana. Afsus kerak yurdilar, chiroyli qilib. Boshqatdan bir peredelovat qilingan. Tapetka holatlari yaxshi. Oldi orqasini ochamiz. Bo'ldi, uddalar yadashmasam. Motorlari yaxshimi aka buni? Motorlari zo'r. Zo'r aka. Ana 190 milyon lüks kendisinden yani, sons gibrit motor hidralik yası bu ekonom motordu fullu bo'ladi bu ya kraskasi qanaqa aka kapotda old kapot old kapot ozgina petnosi bor old kirilodan tomonda uchida petnosi bor tushunarli yaxshi buni orqasini bitta ochsak ko'rsatib beramiz aka eksklyuziv degan yozuvlari bilan birga mana bo'ldi bo'ldi ochildi aka men bosganimda qandaydir ochilmay qoldida gazi temir baholasi damkirat balon kulich mashina ancha yaxshi do'stlar chirib netmagan boshqa bo'lmagan 13 deya keyinini buni 190 ming yurdi kraskalarini aytdi puli qancha ekan buni kelishtirib kelishtirib bo'ladigan oldiga o'tib beramiz oldidan o'tib beramiz ha variant nasiya ham qilamizmi aka iloji boricha naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi boshqa mashinaga barterga gaplashamiz barterga gaplashamiz dokumentlarni davenni soldi sotdi qilib beramiz tushunarli telefon nomer 90li 547 9006 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar avtomashina ideal holatda desa bo'laveradi Nexia kelishtirib berishadi narx navosini aka bozoringiz bersin salomat bo'ling 2007 yilgi Nexia 1 do'stlar sizlar ko'rib turgan avtomashina 300 ming probega bor ekan Nexia 1 so'raganlar ham juda ko'p edi obunachilarimiz orasida mana yana bitta obunachilarimizdan sizlarga ko'rsatib boramiz balon holatlari o'rta holatda joyradigan balon qo'yildi salonni bir ko'raylikchi buni luks saloni Nexia 2 rul qo'yildi chexol taqilibdi oyoqda edi rezinka ko'rigi bor magnitofon degandek afshukana tarpetka holatlari chiroyli 306 ming bosib o'tgan masofasi oldi orqasini ochamiz ko'rsatib o'tamiz sizlarga aka buni motori hadovoyda chiqimi yo'qmi motorda orasxotlari tincha aka mana sons tramblyor o'sha o'zbek yaxshi ko'radigan motor juda ham ekonom zapchaslari arzon zipchati zuli kelsa ham shunib kirabini turib bermaydigani xullas hamma tomonlama bizga yoqqan motor bo'ladi bu holati ham yaxshi dokumentlar laverni soldi sotdi chiqaveradi dokumentdan muammosi yo'q bir qo'l bu akamiz ham ob havodan kelib chiqib yuvmay chiqibdilar bor shuni ushlab turasiz endi aka bir daqiqa gazi temir zapravka orqada bismillah orqa pollari yullagan joylari bor lekin udar pudar xudo xohlasa yo'q aka kraskasi qaysi tomonda ha kraskasi toza ha kraskasi toza yaxshi shu syomkani boshlaganimdan beri ajoyib istarali ko'rinadi mashina kraskasi tozaligidan ekan hop buni narxini ha mana işte kraskaga tegizib qo'ying yana bo'ldi bo'ldi bo'laveradi aka tushunarli kraskasi toza petnosi bilan işte tegizib qo'yilgan joyi bor ekan aha bo'ldi tushunarli narxini aka kelishtirib aytaylik minarmonga beramiz buni ham 5000 kam bor bermagansiz bo'ldi nimaga savdo ko'rdim
Qancha qildi bozor? 4 yarim. 4 yarimga bermayaptilar do'stlar. Qiziqqanlar bog'lanib ko'ringlar. Dehqonlarda Nexia 1 da holati yaxshi albatta. Telefon nomer 90-chilik. 90-chilik. 742. Aha. 27-27. 742-27 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Avtomashina o'ta ideal holatda. Endi ozmos o'zlanga moslab olasizlar, lekin kraskalari toza mashina ekan.